Assalomu alaykum barchaga. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Endi man to'g'risini aytsam, ko'pchiliklar ko'rdinglar бой ni. Bilaman, sizlarga yoqmadi бой, chunki o'zim xohlaganchalik man ringda o'zimni ishimni qila olmadim. Chunki agar bilsalaring, mandan oldin bitta bola urushdi. Uni biz hisobga olganda 36 minut vaqtimiz bor edi. U 3, 4 raundda yiqilib qoldi. Shundan keyin bizaga 15-20 minut vaqt berishdi. Demak, kamroq vaqt. O'sha uchun man разминка qila olmadim. Qizishim qiyin bo'ldi. Baribir nima edi, bitta пульс ko'tarib olishim kerak edi. O'sha uchun menga ozgina vaqt yetishmadi. O'sha uchun ringda o'zim xohlaganchalik ishimni qila olmadim. Baribir endi tarozidan keyin baribir ovqatlanasiz, вес ingiz ko'payadi. Ana shu mas'uliyatni, ana shu og'irlikni o'zimga bo'ysundira olmadim, chunki menga vaqt yetishmadi. To'g'ri, ko'pchilik xohladi, man ham xohladim mutlaq jahon chempioni bo'lishini. Ammo man qo'limdan kelgancha ringda chiqib harakat qildim. Chunki shu baribir vaqtga taqalyapti. O'sha uchun nima edi, sizlar ham man tomonlama ozgina qarab chiqinglar. Nima edi, chunki раздевалка dagi bo'lgan mana shu vaziyatni, mana shu vaqt yetishmagan uchun man o'zimni ishimni ringda qila olmadim. Ehtiyotkorlik bilan boshladingiz. Reja qanaqa edi endi? Yo'q, reja baribir u tez edi. Man agar o'zim xohlagan narsamni qilolmaganim uchun man hozir nima edi, baribir hamma narsa vaqtga taqalyaptida. Agar man yaxshiroq разминка qilib, yaxshiroq qizib olganimda, u boks judayam boshqacha bo'lardi. Chunki man bu oxirgi, mana shu oxirgi подготовка m judayam zo'r formada edim. Misol, nima edi, bir вес tashlashda qiynalmadim. Misol, mana tarozi payti ham ertalab завтрак qilib taroziga bordim. Judayam o'zimni yaxshi formada his qildim. Endi ko'pchiliklar aytishi mumkin, hayajon yoki nima edi, ko'pchilik O'zbekistondan bordi. Yo'q. Man judayam yaxshi tayyorgarlik qildim. O'zimga ishondim. O'zim bilardim nima qilishimni ringni ichida. Просто baribir yana shu vaqtga taqalyapti. O'sha uchun man tomonni ham hisobga olinglar. Nima edi? Endi butun O'zbekiston, o'zim ham xohladim bu nima edi, jahon chempioni bo'lishi mutlaq, ammo o'xshamadi. Man qo'limdan kelgancha harakat qildim. Ringda o'zim harakat qilyapman, ammo badanim, телосложением, qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Man harakat qilyapman, ammo undan sekinroq. Millimetrli yetishmayapti. Yo'q, sekinroq, sekinroqda. O'sha uchun man ozgina vaqt yetganda man qizib olishim kerak edi. Sal o'zimni sportsmen baribir o'zini пульс ini bitta ko'tarib olish kerak edi ringdan chiqishidan oldin. Keyin sekin уже sekin dam olib, raundlar ichida dam olib, yana lap urib, bitta sportsmen o'zini пик formasiga chiqib oladi. Keyin sekin уже ringga chiqqandan keyin уже o'zini ishini qilish kerak edi. Но o'xshamadi. Man qo'limdan kelgancha harakat qildim. Hammasi g'alaba ham, mag'lubiyat ham Allohdan. Xudo xohlasa biz inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz. Xudo xohlasa, agar u Inoue 126 poundga o'tsa, kamarlari vakant qoldiradi. Xudo xohlasa man kamarlari qo'lga kiritib birlashtiraman inshaalloh. Vakant qolgan kamar bilan tapallis bilan tushishingiz mumkinmi revansh? Endi uni to'g'risini aytsam, hozir nimadir deya olmayman bu yerda turib. Endi uni biz menejerlarimiz bilan gaplashib, maslahatlashib, nima bo'lyapti hozir, nima qilish mumkin yana chempionlikka urushishim uchun. Endi buni hozir vaqt ko'rsatadi. O'zi qoida bo'yicha qanaqa yana chempionlikka qaytish mumkin? Endi ikkita jang o'tkazish mumkin. Bitta ikkita, bitta ikkita. Bitta. Bitta-ikkita jangdan keyin уже chempionlikka chiqsa bo'ladi, xudo xohlasa. Murojaatga to'rtinchi, beshinchi raundgacha bitta narsaga e'tibor berdim, chap qo'lingizni ko'p siltadingiz. Bu nimadan bo'ldi o'zi? Yo'q, o'zi yelkam shu sal travma bo'luvdi, sal qotib qoladi. O'sha uchun sal bunday bo'shatsam, sal nima edi, yengil bo'ladi, ha, yengilroq bo'ladi. O'sha uchun endi nima edi, ko'p sportchilarda, endi bokschilar shunaqa привычка bo'lib qolganda, o'sha uchun shunaqa qilib tursam, sal yengilroq bo'ladi. Siz ekran qarshisida ozgina og'riq bormi deb o'ylab qoldik. Yo'q, og'riq yo'q edi sal. Ha. Sal endi baribir travma bor, endi ja unaqa страшный travma emas edida. O'sha разминка ga vaqt yetmadi deyapsiz. O'shanda ozgina cho'zishinglar mumkinmidi komanda bilan aytib turib ularga, tashkilotchilarga? Yo'q, biz ham qildik qo'ldan kelgancha, nima edi, Nokaut bo'lib qoldida. cho'zdirdik, ammo shunda ham vaqtimiz yetmadi. Aytyapmanku, 36 minut vaqtimiz bor edi, u bola uchinchimi, to'rtinchi raund yiqilib qoldi. O'sha uchun shuni тейпировать qilyapmiz, бинтовать qilyapmiz qo'limizni. Ozgina nima edi, qo'llari siltab, разминка lar qildim, сразу перчатка kiyib, уже лапа lar urdim, shundan keyin сразу chiqib ketdim. O'sha uchun biz xohlagan, muxlislarimiz, xalqimiz xohlagan natijani qilolmadim. O'sha uchun xafa bo'lmaysizlar. Endi xudo xohlasa, hammasi Ollohdan, man inshaalloh kuchli bo'lib qaytaman. Inoue kabi pound for pound chempion bilan bir ringda turib, bir ringda turganingiz sizni keyingi janglaringizga qanday tajriba berdi? Bu jang menga juda yam katta tajriba bo'ldi. To'g'risini aytsam, Inoue juda yam yaxshi bokschi, dunyoning eng zo'r bokschilaridan biri, pound for pound bo'yicha mutlaq jahon chempioni. Bunday olib qarasak, tezlikka tez, ammo ko'pchilik xohlagan monster degan taxallusi borku, unchalik anu страшный, wow deganisi yo'q. Tezligi uchun удар i qattiqroq bo'lishi mumkin, ammo manga hech qanaqa anu nima edi, kuchli o'zini bosimini yo kuchli удар ini o'tkaza olmadi. Yanada man shu kichkina ozgina daqiqani ichida shunchalik tayyorlanib chiqdimmi? Man o'zimni 100 foizli tayyorgarligimda, qizib olganimda, o'zimni телосложение mni, badanimni, qo'llarimni o'zimga bo'ysundirganimda boshqacha boks ko'rsatardi. Unga bermas edim mana bunaqa nima edi, sakrab yurib ringlarda judayam boshqacha boks bo'lardi. Endi biz sababini qildik, hammasi Ollohdan. Biz qo'ldan kelgancha максимальный yaxshiroq boks ko'rsatishga harakat qildim. Amerikadagi murabbiylaringiz jang haqida gapirishdimi? Yo'q, endi to'g'risini aytsam, hammalarini eshitdim. Hamma nima desa, taktikalarini eshitdim. Ammo qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Xohlayapman o'zim shu kombinatsiyalarni qilishni, ammo qo'llarim chiqmayapti. Yana shu baribir hamma narsa vaqtga taqalyapti. Agar ozgina vaqtimiz bo'lganda, judayam boshqacha, judayam zo'r бой bo'lardi. Yana бой ga tayyorlanaman, hali qaytaman deyapsiz. Murabbiy tanlashda eski murabbiylar bilan qolasizmi yoki yangi? Yo'q, endi o'zimizni eski trenerlarimiz bilan qolamiz albatta, chunki u murabbiylarimiz bilan biz judayam ko'p ishlaymiz, bir birimizni judayam ko'p bilamiz, qaysi joyda nima qilishlarimizni bilamiz. Просто shu endi sabab shu ozgina vaqt yetmadi, o'sha uchun biz xohlagan natijani qilolmadik. Biz xohlagan Amerikalik murabbiylardan nima oldingiz o'zingizga shuncha vaqt ichida va bugun misol uchun Qaysi bevosita ma'noda? ko'rganda siz aynan shu jihatdan men amerikalik ustozlardan shuncha tajriba oldim deb aytgan bo'lardingiz? Amerikalik murabbiylarimdan man juda yam katta tajriba oldim. Professionalda qanaqa urushishni, qanaqa o'zingizni his qilishingizni, ringda nima qilish kerak, nima qilish kerak emas. Endi baribir havaskor boksdan keyin professional juda yam qiyin bo'ladi. Juda yam ko'p tajriba olganman murabbiylarimga. Murabbiylarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, katta rahmat. Biz to'xtab qolmaymiz, xudo xohlasa, inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, omad. Salomat bo'ling.